Kim nima desa devilsin, lekin rangchasiga mazza qildim. Ishonavering, bunaqa rangga oldiga kelsangiz, manaman degan Mercedesning muxlisi bo'lsangiz ham yoqdi deb qolasiz. Qarang, shuncha komfortda juda arzonga video obzor qilyapman. Videoni oxirigacha ko'ring. Bitta like bosing. Zavodskoy chiroyli sakadiska yangi holatdagi balonlarda kurga tarafga urilgan. Zavodskoy pult, 360 kamera, orqa oldi sensor, panorama lyuk, rangchasi go'zal-ku. BTB bo'lmagan. Bu mashinani eslatib o'taman, haval bo'ladi. Salon juda keng, panorama lyuk. Koja latta aralash salon, poli taqilgan, orqa oldi abadiy sidena bor. Bagajni qarang, qanaqa keng, zapaskalar joyda, mashinaga gaz qo'yilmagan, benzinda. Julion. Modelni ham nomi g'alati ekan, rangchasi nodati ekan, shoshiling. Salonda 25-26 ming dollar turar ekan, siz uchun narxi 20.200 dollar. Yana kelishiladigan joy bor, faqat naqd pulga. Bitta salonni ko'rsatay. Qarang, Zeno upravleni elektronniy. Vay, atigi 9 ming kilometr yurgan. Head-up display bor. Monitor bor, klip aytib turibdi. Opa, cruise control, climate control, avarinkan joyni qarang, start stopda zar bo'ladi. Richard mana shunaqa shaybali, elektron rushnoy barchasi go'zal. Xullas, nima zamonaviy mashinalarda komfort, qulaylik joyi bor, hammasi bor shunda. O'zi bu berayotgan pulingizni Gentraga xarajat qilsangiz, shuncha navarot yo bo'ladi, yo o'ladi. Shunaqa katta crossoverni oling, mazza qilib minasiz. Egalari nomer telefon videosida shoshiling, ulgurib qoling.